aslida kecha boshlangan edi, jumladan 3ta o'yin yakuniga yetib bo'ldi. Agar mavridi bo'lsa, imkoniyat yuzaga kelsa, albatta mana shu uchrashuvlarga, umuman bugungi mana shu turning qolgan o'yinlariga ham Nasaf jamoasi qo'lga kiritgan kubok, O'zbekiston kubogi namoyish etilmoqda. Albatta bu juda ham katta voqelik Qashqadaryo futbol uchun. Bunyodkondan Xayrulla Karimov hakamlar bilan hozir oydinlik kiritib olishadi qaysi jamoa o'yinni boshlashiga. Men esa mana shu jarayon safarda imkoniyatni boy berishini, mana shunday holatda Bunyodkor yengilsa Neftchining ham oson o'yin o'tkazmasligini aytib o'chimiz kerak, chunki Olmaliqda, Toshkent viloyatida har bir jamoaga jarima maydonining ichiga olib kirish imkoniyati bor va markazga yetkazib berilgandi. Mana birinchi hujumni ko'rdik Nasaf ishtirokida. Ikki o'yinchi o'rtasidan yetkazib berdi. Hujum xavfli tarzda davom etishi mumkin. Gevarkian biroz yuqoriroq ko'tara olganida, balkim bu e'tiroz Zabohirali O'rinboyevga nisbatan. Yaxshi kombinatsiya tashkil etildi. Bahrom Abdurahimov jarima maydoniga kirib boryapti, yiqildi. Hakamning qarori qanday? Penalti yo'q. Gevarkian hujumni davom ettirish mumkin edi, lekin orqaroqqa qaytib Rajabov ikkita futbolchidan o'tib ketdi. Rajabov to'p markazga yetkazib berishi mumkin. Qani bu yerda bosh nazar berilgan futbolchi yo'q. Yetkazib berildi. Kechikishdi Bunyodkor o'yinchilari. Lekin mana bu vaziyatda markaziy ham taraf tomonida edi va ko'ramiz Bunyodkorning urinishi qay tariqa tugadi. Karpenko to'p oldida. Qo'shib berilgan vaqt ham sekin-asta yakuniga yetib boryapti. Bu safar endi to'pni qaytarishdi. Mana shu vaziyat qay tariqa tugashini kutib turgandi Kovalenko, chunki qo'shib berilgan vaqt ham tugadi. Ikkala jamoani ham unchalik qanoatlantirmaydi. Birinchi navbatda Nasaf jamoasini Qizilqum mehmoni bo'lyapti va 2-0 hisobda hozirgi ma'lumotimizga ko'ra raqibini mag'lubiyatga uchratmoqda, lekin Paxtakor Dinamo bahsiga hozircha to'xtalmaymiz. Bilib o'tamiz, hozir esa mana bu standart vaziyat. Hamdamovning zarbasi jonli devor to'g'ri o'rnatilgan bo'lib chiqmoq. Diqqat bilan kuzatamiz, to'p jarima maydoniga yuqoridan emas, biroz pastlatib yetkazib berildi. Boydulayevning kuchli zarbasi Xayrulla Karimovga tegib, Odiljon Hamrobekov nasafda va 34-chi Farruh Sayfiyev jamoa bosh murabbiyi Ro'ziqul. Yana bir bor kuzataylik. Mana Azamov kirishga harakat qilyapti. Bilib olamiz Gevarkianning qarori qanday bo'ladi. Demak, Gevarkian to'pni jarima maydoniga yetkazib berdi. Yaxshi imkoniyat. Qanday vaziyatni qo'ldan boy beryapti Nasaf. Bo'lardi. Yana bir bor ko'ramiz. O'yindagi menimcha eng xavfli vaziyat mana shu bo'ldi. Eng xavflisi. Keskin ravishda to'p yo'nalishi o'zgarib ketardi agar darhaqiqat Nasaf chempionlik uchun kurash olib borishi mumkin, lekin qolgan uchrashuvlarni hujumi to'p juda yaxshi yetkazib berildi o'yin qanotiga. Markaz kuzatib berilyapti Shomurodov. Yo'nalishini davom ettiryapti. Yonida Abdurahimov bor. Jo'rayev to'p hozir o'ng tomonga to'p yetkazib berildi. Jo'rayev o'tkazib yuborganda raqibni Hamrobekov va mana bu yerda olisdan berilgan zarba. Oshirishga ulgurishdi mehmonlar. Shorahmedov qaltis harakat, lekin mana bu qimmatga tushishi mumkin. Hozir zarba berish imkoniyati bor va Shohrux Gadoyev. Gevarkian to'p yuqoridan jarima maydoniga yetkazib berildi. Bosh bilan berilgan zarba. Qanday xavfli. To'p yetkazib berilmoqda. Bitta zarba ko'ramizmi? Doston Hamdamov markaz kuzatmoqda. Bu yerda hech kim yo'q. Anchadan beri Bunyodkor bu kabi vaziyatga ega bo'lmayotgandi. Qisqa masofaga kombinatsiyalarni amalga oshirishdi va bu muvaffaqiyatli chiqdi. Nihoyat Gevarkian to'pni qanotga yetkazib berdi. Zuxorov to'pni egallayapti. Hamdamov biroz orqaroqqa chekingandek, Shomurodov jarima maydoniga kirib bordi. Markaz kuzatilyapti. To'p yetkazib berildi. Vaziyatni kuzatamiz. To'p jarima maydonchida Gevarkianga uzatib berilgandi. Miloshovich to'pni qaytardi. Endi qisqa masofaga kombinatsiya Bunyodkorda. Karpenko va Gevarkian hozir xatoga yo'l qo'ydi. Darvozabon Zuxurov to'pga chiqishda xatoga yo'l qo'ydi va Shomurodov. Dayta olaman, uchrashuv qanday natija bilan tugashidan qat'iy nazar, ayniqsa ikkinchi taym uchun futbolchilarga tashakkur. Mana shunday futbol kutgandik, xohlagandik. Metrish mumkin. Karpenko to'pni yuqoridan jarima maydoniga uzatmoqchi. Bosh bilan berilgan zarba.
kishi bo'lib hujumga o'tmoqda. To'p jarima maydonchasida markazga uzatilmoqda. Zarba ko'ramiz Karpenko. Yorqin imkoniyatli vaziyatlar bo'ldi, imkoniyatlar bo'ldi. Mana bu to'p uzatilsa, ajoyib nasafda yana bir hujum. Yo'q edi ofsayd. Juda ham chiroyli tashkil etildi hozirgi hujum oxirgi to'p uzatilgunga qadar. Ibrohim qulay tarzda qabul qilmadi Erkinboy Dullayev zarbasi bilan to'p ancha olisga qarab ketib qoldi. Hozir Alaniyaz to'pni qanotga uzatib beryapti. Gevarkan Zuhurov to'pni egalladi. O'ynaydi Shomurodov. Shomurodov o'z oldiga qarab ketmoqda. Meningcha keragidan ortiqcha va mana bu vaziyat ketib bordi. Endi aytmoqchi edim, keragidan ortiqcha tarzda to'pni o'zida ushlab qoldi deb, lekin qizlar o'chidan ham muhtasar xabardorlar va Akbar To'rayev betga uchramaslik ham yaxshi natija, lekin nasab muhim ikki ochkoni qo'ldan boy berishi mumkin. To'p yuqoridan jarima maydoniga yetkazib berildi. 2 daqiqasi Eldor Suyunovga tibbiy yordam ko'rsatishdan o'tib ketdi. Balkim Kavalenki yana himoyachilar ustunlar vaziyatda. Va muhtaram do'stlar, yo'q, ortiqcha vaqt qo'shib o'tirmadi. 5 daqiqadan keyin o'yinning reportajiga yakun yasaymiz. Uni efirga berishda rejissor Tolib Ro'ziyev hamda sharhlovchi Dilshodbek To'xtabekovlar ishtirok etdi. Sportdan uzoqlashmang. Ko'rishguncha.